Xudo qalbingiz doimo quvonchga to'lsin, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Yana bir bor assalomu alaykum aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. Bu hayotda yashab yuribmizki, har birimizning hayotimizda muhim o'rin egallagan insonlar bor. Ular bilan hayot go'zal, yashash ma'qul. Mana shu insonlar doimo baxtimizga sog', salomat bo'lsinlar. Mening ham hayotimda mana shunday muhim ahamiyatga ega bo'lgan, men uchun juda ham qadrli bo'lgan, onamdek qadrli bo'lgan, doim men uchun qayg'uradigan, hayot yo'llarimda yelkadoshim, dardlarimga marhamim, jon jigarim singlim Gulchehraxonni bugun tavallud topgan kunlari. Singiljonim bugungi shukronalik ayyoming muborak bo'lsin. Ilohim barchamizni baxtimizga, oila a'zolaringni, farzandlaringni, jufti halolingni baxtiga hamisha sog', salomat bo'l. Yanog'ida binafshalar ochiladi, ifolada rayhon hidi sochiladi, esga olib ko'zimda yosh tomchilaydi, singillarning eng sarisi mening singlim, bir oh desa hatto jonim fido etar.